Sokin tonglar otar yurtimda shukr, shukr osmonim tinch vatanim obod. Qalbimni yoritar ilohiy huzur, osmonni to'ldirgan qaldirg'ochlar shod. Beshikda bolalar uxlar tinch mas'ul, onalar tilida abadiy bayot. Quyosh chehrasida o'ynar tabassum, jannatga teng erur asli tinch hayot. Davlat xavfsizligi, yurt xavfsizligi, el baxti yaralgay milliy shonlardan. Xavfsizlik degani aslida tinchlik, baxt mujdasi kelur oppoq tonglardan. Shu tonglar hamisha bardavom bo'lsin, uyg'oq tutsin dilni elning dardlari. Buyuk mustaqillik abadiy bo'lsin, vatan xavfsizligi asrar mardlari. Bu baxt o'z-o'zidan bino bo'lmaydi, qancha bo'ronlar bor yovuz shiddatkor. Qora osmon uzra quyosh kulmaydi, himoya qilinsa bog' ham barqaror. Erkimiz, tinchimiz, shonu baxtimiz, ko'rolmay izg'iydi qancha soyalar. Tog'lar shamollarni to'sgani kabi, mudom hushyor turar ming qoyalar. Davlat xavfsizligi, yurt xavfsizligi, el baxti